Hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi videomiz shu Damas, Cobalt, Labo, Nexia 3 hammasini birma-bir aralashtirib обзор ni qilib ketaveramiz. Qani, boshladik bo'lmasa. Hurmatli kuzatuvchilar, egalaridan bir og'iz so'raymiz. Agar ruxsat beradigan bo'lsa, обзор qilamiz. Bo'lmasa, o'tib ketaveramiz. Bizda xafachilik bo'lmaydi. Так. Assalomu alaykum. Tog'a, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Tinchmisizlar? Labo kimdan ekan? Sizdanmi? Обзор qilsak bo'ladimi? Так, hurmatli kuzatuvchilar, mana Labo so'ragan akalarimizga yili 18, краска si? Краска si yo'q, bitta ikkita пятно bo'lgan joylari bor. Motor, коробка, задний мост hammasi joyida deyapti. Hurmatli kuzatuvchilar, mana o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Juda ideal holatda minilgan mashina ekan mana. Ko'rishlaringiz mumkin, hurmatli kuzatuvchilar. Tog'a, qancha deyapsiz buni? 5200, kelishiladigan joyi bor. Ikkalamiz bir savdo qilib ko'ramizmi? Hurmatli подписчик larimiz uchun 4800. 4900. 5000 oxirgi narx. 5000 oxirgi narxi, 200 dollar o'tib berasiz. Hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rib turibsizlar, Xudo xohlasa olib Labo olib tirikchilikka minaman degan akalarimiz uchun juda ideal holatda turibdi. Aka, bozor narxi chiqarmadimi o'zi? Endi keldingizmi? Telefon nomer 93lik 93lik 886 0077. 886 0077 telefoniga bemalol telefon qilsa, Xudo xohlasa shunday olasizlar, bo'ldi, tirikchilikka minasizlar, Xudo xohlasa akalar. Metallari bor. Rahmat akajon, charchamang, salomat bo'ling. Xo'p. Так, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinamiz Cobalt avtomashinasi. Xudo xohlasa akalarimiz ichkarida baraka qilyapti shekillida. Bir qator baribir ham so'rab o'tib ketamiz, hurmatli kuzatuvchilar. Hurmatli kuzatuvchilar, qani bir quloq solib ko'raylik, qani qanday savdo bo'lyapti. Bo'ldi. Hurmatli kuzatuvchilar, videoga olishga akamiz qarshi chiqdi. Xudo xohlasa qizg'in uni ketyapti, savdo ketyapti, Xudo xohlasa. Hurmatli kuzatuvchilar. Так, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinamiz Nexia 2 avtomashinasi. Aka, Cobalt sizdanmidi? Обзор qilsak bo'ladimi? Ichkarida juda qizg'in ketyapti savdo. Так, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinamiz Cobalt avtomashinasi, yili 2013. 2013, краска? Краска lari bor aka, suyagi butun. 318 ming yurgan. Aha, qancha deyapsiz aka mashina? 5,5 ming so'rayapsiz, kelishiladigan joyi bor. Aha. Baraka bo'lib qolsa shunday video chiqib ketaveradi akalar. Ha. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rib turibsizlar, mana salon qismini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak. Mana Cobalt so'ragan akalarimiz uchun bemalol o'zlaringiz ko'rib, savdosini qilib, hozir nomerlarni qoldiramiz. Savdolarni qilishlaring mumkin. Aka, nomeringizni aytib yuboring. Sardor meniki yozib. Aytavering. 95lik 090 096 95lik 096 10 96. 10 96 telefoniga bemalol telefon qilishlari mumkin. Xudo xohlasa baraka olishlari mumkin. Xudo xohlasa akalar savdosi pishish arafasida mana ko'rib turibsizlar. Savdolashyapti. Juda qattiq savdolashyapti aka. Ishlaringizga omad, charchamang, salomat bo'ling aka. Hurmatli kuzatuvchilar, Guliston обзор, ha, Guliston обзор kanaliga bemalol ana qilaverasizlar. Hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinamiz Matiz avtomashinasi. Hozir egasidan bir qator so'raymiz, agar ruxsat bersa обзор ni qilamiz. Matiz kimdan ekan aka? Matiz sizdan emasmi? Matiz. Обзор qilsak bo'ladimikan? Qo'yib beraverdik. Assalomu alaykum. Tog'a, yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Yili necha aka? Так, 17, краска? Toza. Hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'zlaring ko'rishlaring mumkin salon qismini. Bitta eshik. Torpeda shunga bo'ldi. Ha, hurmatli kuzatuvchilar, to'rtta eshik, torpeda hammasi шумка bo'lgan. Qancha deyapsiz aka? 3000 so'rab. Kelishadigan joy bormi? Hurmatli kuzatuvchilar, mana 3000 so'ralyapti. Matiz avtomashinamizga to'rtta eshik, torpeda шумка qilingan. Hurmatli kuzatuvchilar, nomerni qoldiramiz. Bemalol savdo qilishlaring mumkin. Telefon nomer 91 100 01 79. 91 100 01 79 telefoniga bemalol telefon qilaveringlar. Hurmatli kuzatuvchilar, bizni kanalimizga kelsa yanada arzon qilib beradi degan umiddamiz. Rahmat akajon, charchamang. Salomat bo'ling. Savdoyingiz bersin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nexia sizdanmi? O'zi reklama qilib o'tkazsak bo'ladimi? Hurmatli kuzatuvchilar, mana navbatdagi mashinamiz, yili 2010-yil. Так. Краска? Chaqa bor bu. Chaqa-chuqa bor, bitta ikkita joylarda краска bor. Hurmatli kuzatuvchilar, o'zlaringiz ko'rib, ustalaringizni olib kelasiz, ko'rsatib, bemalol baraka olsalaring bo'ladi. Qancha deyapsiz, aka, mashinada? 2200. Xudo xohlasa kelishiladigan joyi bor. 2000 larga bitib qoladimi, aka? Sizlarga bitadi. Ha, xudo xohlasa 2100 larga bitadigan joyi bor, hurmatli kuzatuvchilar. Mana o'zlaring ko'rib turibsizlar. Balonlarni. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rishlaringiz mumkin. Bemalol tirikchilikka olib dalaga yaqa bu yoqqa minsangiz bo'ladi, bemalol, hurmatli kuzatuvchilar. Telefon nomeri, aka? 93lik 774 774 0551. 0551 telefoniga bemalol telefon qilasizlar, aka, xudo xohlasa kelishtirib chiroyli narxlarda beradigan uydamiz. Sog' salomat, aka, charchamang, rahmat sizga. Так, hurmatli kuzatuvchilar, mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, bozorda juda narx tashlagan, olorman kam, sotuvchi ko'p, hurmatli kuzatuvchilar. Olorman bo'lmagandan keyin bozorlarda, bu bozor, keyingi bozorda hamma qaysi bozor bo'lishidan qat'iy nazar, baribir ham olorman bo'lgandan keyin tashlaydi narxlar. Xudo xohlasa bitta-bitta обзор ni qilib o'tib ketaveramiz. Sizlardan bitta iltimos, bitta-bitta like va подписка bosishingizni so'raymiz. Xudo xohlasa sizlar bilan foydali va manfaatli videolar chiqaramiz degan umiddamiz. Так, kimdan ekan? Nexia 2. Assalomu alaykum. Akalar, reklama qilib o'tkazsak bo'ladimi? Так, hurmatli kuzatuvchilar, mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Nexia 2, yili 2010, konditsioner 1.6. Benzindan aka bu? Bu benzinda hali gaz qo'yilmagan, hurmatli kuzatuvchilar, bemalol kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, aka nomerlarini pastda qoldiramiz. Savdo qilsalaring bo'ladi. Yaxshi чехол lar taqilgan, полик lar, magnitofon qo'yilgan, hurmatli kuzatuvchilar, mana o'zlaring ko'rishlaring mumkin, juda ideal holatda saqlangan. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ko'rishlaring mumkin. Запаска lar bilan turibdi, hurmatli kuzatuvchilar. Qancha deyapsiz, aka, mashinada? 45 million, ha? Kelishiladigan joyi? Bir savdo qilib ko'ramiz, uyga kelamiz. Подписчик lar uchun. Bo'ladi. To'lanchamiz. 45, 40 ga. Ya. 40 ga. 42. 42. Hurmatli kuzatuvchilar, mana o'zlari ko'rib tursa, aka, xudo xohlasa barakasini beradi. Faqat 43 million so'm bo'lsa, xudo xohlasa baraka olib ketasiz. Aka, nomerni aytib yuboring. 94 94lik 756 756 24 25 telefoniga bemalol telefon qilsa, xudo xohlasa bu ideal holatda saqlanib turibdi. Bunga gaz qo'yilmagan deyapti akalar. Faqat o'zlaring ustalaring olib kelasizlar, ko'rsatib, yoq bu yoqlarni ko'rasizlar. Baraka qilasizlar, hurmatli kuzatuvchilar. Aka, sog'lik salomatlik, charchamang. Rahmat sizga. Hurmatli kuzatuvchilar, Gentra so'ragan akalarimizga, akalarimiz uchun hozir bir og'iz akadan o'zimiz ruxsat so'raymiz. Ruxsat bersa olamiz, bo'lmasa o'tib ketaveramiz. Bizda xafachilik degan narsa bo'lmaydi. Assalomu alaykum, aka. Обзор qilsak bo'ladimi? Mayli, bemalol. Hurmatli kuzatuvchilar, yili 2018. Hurmatli kuzatuvchilar, yili 2018, 3-поколение, metan gaz bor, ABS, konditsionerlar bilan turibdi. Hurmatli kuzatuvchilar, o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Краска bormi, aka? Краска chaqa chuqa bor. Краска Udari yo'q, ha. Краска chaqa chuqa bor, ular yo'q. Oldi orqa butun. Полик lar taqilgan, yangi полик lar. Mana ko'rishlaringiz mumkin, rullar almashgan. Pioner. Va alaykum assalom. Qandaysan, jiyan? Yaxshimisan? Так, Pioner kolonka qo'yilgan. Hurmatli kuzatuvchilar, qancha deyapsiz, aka? 6,5 so'ralyapti. 6,5 so'ralyapti. Kelishadigan joyi bor. Hurmatli kuzatuvchilar, bemalol Lacetti, Gentra so'ragan akalarimizga bemalol yuborib qo'yasizlar, savdosini qilaverasizlar. Aka, biz savdo qilib ko'ramizmi bir? Bir savdo. Ha, bo'ladiganini ayting bo'lmasa. 6100, aka bu. 6100, xudo xohlasa, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bu Gentramiz 6100 ga baraka bo'ladi. Bemalol o'zlaring ustalaringni olib kelib, ko'rsatib, baraka qilsalaring bo'ladi, hurmatli kuzatuvchilar. Telefon nomeri, aka. 70lik 192 0085. Так, va o'zingiz ayting. Shunday. 70lik 192 00 85. Так, hurmatli kuzatuvchilar, bemalol aloqaga chiqasizlar. Aka chiroyli narxlarda kelishtirib qilib beradi degan umiddamiz. Rahmat akajon, charchamang. Sog' bo'ling. Ha, salom, savdoyingiz bersin aka. Так, hurmatli kuzatuvchilar, Gentra so'ragan akalarimiz uchun xudo xolasa birma-bir tushuntirib, ko'rsatib berib o'tib ketaveramiz, hurmatli kuzatuvchilar. Gentra, navbatdagi Gentra avtomashinamiz xudo xolasa diskalar qo'yilgan. Akamizdan bir og'iz so'raymiz, reklamaga qo'yishga so'raymiz. Agar ruxsat bersa qo'yamiz, bo'lmasa yo'q. Gentra kimdan ekan akalar? Gentra sizdanmi? Evet. Buni qo'yib o'tiramanmi? Bo'ldi. Akalar xudo xolasa qo'yishdan qo'ymang deyapti. Bo'ldi. Xafachilik bo'lmaydi, xudo xolasa boshqa mashinalarga o'tib ketaveramiz. Hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi mashina Spark avtomashinasi, o'zimizni Sirdaryo viloyatining mashinasi. Xudo xolasa akamizdan bir og'iz so'raymiz. Assalomu alaykum aka. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Bir обзор qilib o'tkazsak bo'ladimi aka? Yili nechi? 2014. Так, hurmatli kuzatuvchilar, mana Spark avtomashinamiz yili 2014, 3-поколение metan gazi bor. 65 talik gaz ballon bilan, hurmatli kuzatuvchilar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol akaga murojaat qilaverasizlar. Xudo xolasa narxlarni undan tushirib, yaxshi narxlarda qilib beradi. To'rtta yumshoq yangi ballon taqilgan. Xudo xolasa salon qismini ko'rishlaringiz mumkin. Aka, Sparkka qancha so'rayapsiz? 5200. 5200 so'ralyapti. Kelishiladigan joy bor, hurmatli kuzatuvchilar. Bemalol akaga murojaat qilsalaring. Genchi, gen oldi sotdi, hammasini qilib beradi. Xudo xolasa aka, cho'tki narxlarda variantga, vikib hammasiga chiqarib beraveradi aka. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomeri aka: 90lik 90lik 329 329 34 34. 34 34 telefoniga bemalol telefon qilishlari mumkin. Konditsioner hamma joyi ishlaydi. Konditsioner, ABS, kraska hammasiga aka javob deyapti. Faqat ustalaringiz olib kelasizlar, ko'rsatib, barakasini olaverasizlar, hurmatli kuzatuvchilar. Faqat sizlar uchun biz harakatdamiz. Guliston Obzor kanali sizlar uchun harakatda to'xtamaydi, hurmatli kuzatuvchilar. Так, telefon nomer boshlatdim. Telefon nomer 90lik 329 34 34. 90lik 324 34 34 329. 329 34 34 telefoniga bemalol telefon qilasizlar. Akadan baraka olaverasizlar. Rahmat akajon, charchamang, sog'lik salomatlik. Hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinalarimizni ko'rsatib o'taveramiz. Qaramang ichidan aka. Qaramang ichidan bo'ldi. Akalar, Nexia 2ni обзор qilsak bo'ladimi? Kim, sizmi aka? Ha? Bova, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Nexia 2ni обзор qilib o'tkazsak, xudo xolasa, sizlar sotsalaring xursand bo'lsa, biz qo'yganimizdan xursand bo'lamiz, xudo xolasa. Hurmatli kuzatuvchilar, yili 2015 yil. Yili 2015-yil, 3-поколение metan gazi bor, konditsioner hammasi ko'rib turibsiz, cho'tki konditsionerga javob ishlaydi deyapti aka. Так, kraska? Kraska narigi burchakda bor, ikki kapotda hozir. Bu tomonda burchagida kapotda ozgina kraskasi bor deyapti. Oldi orqa, 2015 yil. oldi orqa, Oldi orqa yaxshi hammasi. oldi orqa yaxshi hammasi. Ballonlarni ko'rishlaringiz mumkin. To'rtta yumshoq yangi ballon taqilgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Salon qismini ham bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. 280 Qancha deyapsiz aka buni? 45 million. 45 million. Kelishiladigan joy bormi? Kelishamiz. Kelishiladigan joy bor, hurmatli kuzatuvchilar. Yen chiqadimi? Oldi sotdimi faqat? Generalni berasizmi yo oldi sotib qilasizmi? Bugun chiqaramiz. Vikupga generalni nima bo'lsa hammasini xudo xolasa pullaring bo'lsa kelaversalaring, telefonni qoldiramiz, bemalol telefon qilasizlar, aloqaga chiqib savdolarni qilishlaring mumkin xudo xolasa. 99lik 515 515 35 61. 35 61 telefoniga bemalol telefon qilasiz aka, xudo xolasa cho'tki qilib chiroyli narxlarda beradi. Xudo xolasa. Qancha deyapsiz? 5 million. Так, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinalarimizni birma-bir hammasini obzorni qilib o'tib ketaveramiz, hurmatli kuzatuvchilar. Так, Captiva avtomashinasini egasidan bir og'iz so'raymiz, agar ruxsat bersa, obzorni qilib o'tib ketamiz, xudo xolasa. Guliston obzor. Guliston obzor. Assalomu alaykum, akalar, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Charchamaysiz? Rahmat o'zingiz. Assalomu alaykum. Aka, Captiva'ni обзор qilsak bo'ladimi? Captiva so'ragan obunachilar bor edi-da. Yili. Так, hurmatli kuzatuvchilar, Captiva so'ragan akalarimiz uchun yili 2016-yil, 4-поколение, gazi bor. Aytam, братан. Так, propan gazi bor. Injektor, 48 ga 4 blok управления si bilan jihozlangan, hurmatli kuzatuvchilar. Краска si, aka, краска bormi? Краска. Крыло и kapot ustida ozgina пятно si bor, hurmatli kuzatuvchilar, o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin. Juda ideal holatda saqlangan. Ko'rishlaringiz mumkin. Monitorlar qo'yilgan, hurmatli kuzatuvchilar, bosaveradigan joyi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, akani nomerlarini qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Aka, qancha so'rayapsiz, aka, mashinaga? 12 000. Kelishadigan joyi bor, a? Telefoningizni qoldiramiz, xudo xohlasa telefon qilsa, yanada tushib berasiz degan umiddamiz, xudo xohlasa. Telefon nomer? 98. 98lik. 070. 070. 0779. 0779 telefoniga bemalol telefon qilsa, aka, xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilib beradi. Hamma narsa qilingan, hurmatli kuzatuvchilar, propan gaz ballonlargacha, gazlargacha hammasi o'rnatib bo'lingan. Rahmat, aka. Hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinalarni birma-bir hammasini videosini qilib o'tib ketaveramiz. Egalaridan so'raymiz, agar ruxsat bersa обзор ni qilamiz, bo'lmasa biz narigi mashinaga o'tib ketaveramiz. Bizda har doimgidek xafachilik bo'lmaydi, hurmatli kuzatuvchilar. Assalomu alaykum, akalar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Charchamayapsizmi? Siz yaxshimisiz? Assalomu alaykum, aka. Charchamayapsiz? Обзор qilsak bo'ladimi? Yil nechi? Nechi? 99. Так, hurmatli kuzatuvchilar, Nexia 1 so'ragan akalarimiz uchun yili 99-yil. 3-поколение, metan gazi bor. Mana siz ko'rishlaringiz mumkin, mana benz konditsioner. Краска? Полный освежить bo'lgan bu. Полный освежить bo'lgan, hurmatli kuzatuvchilar. Ko'rishlaringiz mumkin, eshiklarning holati. Удар oldi orqa butun lekin. Удар bo'lmagan deyapti aka. Bagajlari bilan, hurmatli kuzatuvchilar, olib bemalol tirikchilikka minsalang bo'ladi. Ballonlar to'rtta yangi ballon, yumshoq ballon taqib qo'yilgan. Qancha deyapsiz, aka, mashinada? 2000 2000 deyapti. Kelishiladigan joyi bor, hurmatli kuzatuvchilar, bemalol tirikchilikka olib bosib oladigan joyi. Qovunga, dalaga, yoqqa bu yoqqa minsalang, xudo xohlasa zo'r, mazza qilib narsa xizmat qilib beradi. To'rtta ballon yangi, hurmatli kuzatuvchi. Так, qanchalar qilib berasiz? Aka, bir savdo qilib ko'ramiz, bu ikkalamiz. 1800. 1800 ga baraka bo'lsa, xudo xohlasa obunachilar chiqadi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana sizlar uchun biz harakatdamiz. Mashinani narxini chiqarib qo'ydik. 1800 ga xudo xohlasa baraka bo'ladi. Faqat akani o'ziga dehqon kelsa, ha? Faqat akalar, hurmatli kuzatuvchilar. Ha, undan kamiga ham beradi, faqat dehqonga deyapti. Olib sotaga bermaymiz deyapti. Aka, nomerlarni bu yoqqa qoldirib qo'ying. 88lik. 88lik. 105. 105. 02. 02. 84. 84 telefoniga bemalol telefon qilsa, xudo xohlasa bemalol olib turib tirikchilikka, qovunga, yoqqa bu yoqqa dalaga minsalang bo'ladi, xudo xohlasa, akalar. Rahmat, akajon, charchamang. Salomat bo'ling. 1800 dan yana eslatib o'tamiz, kami bor, hurmatli kuzatuvchilar. Hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinamiz, Matiz avtomashinamiz, xudo xohlasa egasidan hozir bir qator so'raymiz. Assalomu alaykum, akalar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Обзор qilsak bo'ladimi? Yo'q, olmayapman. Olmayman, aka. 7-yil, 200 000 yurgan. Bo'ldi. Так, hurmatli kuzatuvchilar, bu Matiz avtomashinasi 2017-yil, 200 000 kilometr, 200 000 kilometr yurgan. Xudo xohlasa, akalar, juda ideal holatda, yaxshi holatda saqlangan. 3-поколение, metan gazi bor, hurmatli kuzatuvchilar. Bemalol agar kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol chiqishlari mumkin. Ballonlar juda ideal holatda turibdi. Yangi to'rtta yumshoq ballon taqilgan. Rul гидравлика. Hurmatli kuzatuvchilar, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol aka nomeriga telefon qilaverasiz. Bir qo'l minilgan. Faqat akani o'zi mingan ekan. Bemalol qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqishlaring mumkin. Aka, bozor narxi chiqardimi buni? Qaysi bloger sizniki? Guliston обзор, aka, Guliston обзор. Aka, narx chiqardimi bozor? 3000 kam. 3000, a? 3000 kami bor. Bozor shunday qilyaptimi? 3000? Yarim. 2,5. Hurmatli kuzatuvchilar, mana bozor 2,5 qilgan, xudo xohlasa 3000 kami bor deyapti, hurmatli kuzatuvchilar. Bemalol akaga telefoniga bog'lanib, xudo xohlasa baraka olsalaring bo'ladi. Telefon nomeri, aka? 99lik. 850. 850. 34. 34. 22. 34 22 telefoniga bemalol telefon qilsa, xudo xohlasa aka чёткий narxlarda beradi. Rahmat, akajon, charchamang, salomat bo'ling. Qaysi buni? Hozir qildik buni. Buni. Ha, Nexia'ni xudo xohlasa va akamiz yana bir bor ekan, buni ham qo'yib beraveramiz. Hozir qildik buni. Qachon Qildik. qilmadi? Buni qilmadimi? Buni обзор qildik aka, обзор qilmadikmi yo'q? Qildik aka buni. Ha, buni akalar o'zi ko'radi. Qanchalarga qo'ydi? Hamma bor. Ha, 15 million kami bor. Hurmatli kuzatuvchilar, bu Nexia bir akaga tegishli, 15 million kami bor. Hurmatli kuzatuvchilar, bu nomerlarga telefon qilasizlar. 12 million Kelishib. bo'lsa beraveramiz. 12 million, ha? Motor ходовой ishi yo'q. Ya, hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'ring, 12 millionga hozir nima beradi? 12 millionga bitta telefon olyapsiz, ishlatyapsiz. Mana 12 million so'mga bitta mashina oling, xudo xohlasa yaxshi kunlarga, dalaga, yoqqa yaxshi kunlarga xizmat qilib beradi, hurmatli kuzatuvchilar. Bemalol mana telefonlarga bog'lanib, baraka olishlaring mumkin, hurmatli kuzatuvchilar. Так, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomobillarimizni birma-bir обзор ni qilib ketaveramiz. Egalaridan so'ragan holda, hurmatli kuzatuvchilar. Assalomu alaykum. Akalar, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Tinchmisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Aka, Nexia 3 kundan ekan. Обзор qilsak bo'ladimi? Yil nechi? Так, hurmatli kuzatuvchilar, bu Nexia 3 avtomashinamiz yili 2022 yil 3-поколение, metan gazi bor. Объезд lari, konditsionerlari bor, hurmatli kuzatuvchilar. Mana akkumulyatorlari ham yangi. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rishlaringiz mumkin. Balon o'rtacha holatda. Краска bormi, aka? Orqa крыло chizilgan faqat. Hurmatli kuzatuvchilar, o'zlaringiz ustalaringizni olib kelib, bemalol ko'rsatib, tekshirib, baraka qilsalaring bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, salon qismiga keladigan bo'lsak, salon qismi yuva полик larni qo'yilgan, monitor. Hurmatli kuzatuvchilar, monitor qo'yilgan, bemalol ko'rishlaringiz mumkin, hurmatli kuzatuvchilar. Qancha deyapsiz, aka, Nexia 3? 7600 so'rayapmiz, kelishib beramiz. 7600 bozor narxi chiqardimi? Bozor olib sotib uyda 7000 qilib ketgan. Ha, bozor olib uyda 7000 qilib ketgan ekan, hurmatli kuzatuvchilar. Xudo xohlasa akamiz nomerini qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqasizlarda, savdosini qilaverasizlar. Telefon nomer, aka. 99lik 99lik 841 841 95 11. 95 11 telefoniga bemalol telefon qilasizlar. Xudo xohlasa aka bilan baraka qilsalar bo'ladi. Rahmat, akajon, charchamang. Savdoyingiz bersin. Так, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinalarni birma-bir обзор ni qilib o'tib ketamiz, faqat egasidan so'ragan holda. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamaysiz? Обзор qilsak bo'ladimi? Yili necha, aka, mashina? 15. Так, hurmatli kuzatuvchilar, Nexia 2 so'ragan akalarimizga yili 2015, RS облицовка lari bilan, 3-поколение, metan gazi 1.6, без konditsioner. Xudo xohlasa kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol chiqaverasizlar. Hurmatli kuzatuvchilar, biz xolisligini aytamiz, hamma tomon чётко, yaxshi turgan, yaxshi saqlangan, yaxshi minilgan mashina. Xudo xohlasa akalar, bemalol o'zimizni Sirdaryo viloyatini mashinasi, uyga borib, ustalari bilan borib baraka qilsalaring bo'ladi. Так, oldi orqa butunmi, aka? Oldi orqa butun. Chap крыло bilan и bagajda bor, hurmatli kuzatuvchilar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, aka nomeriga bemalol telefon qilishlaring mumkin. Nomer, aka, telefon nomer. 88 88lik 023 023 18 25. 18 25 telefoniga bemalol telefon qilasiz. Xudo xohlasa aka bilan baraka qilsalaring bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana salon qismini ko'rishlaring mumkin. Salon qismiga ham juda e'tibor qaratilgan, hurmatli kuzatuvchilar, mana. Qancha deyapsiz, aka, mashinada? 3900 kelishiladigan joyi bor, a? Bir savdo qilib ko'ramizmi, aka, ikkalamiz? Bu savdoda endi, bozor-ku. 3,5. Nimaga 50 o'tib beramiz? Ha, 3,5ga to'g'ri kelmaydi, ha. 3600chi? 3800 bo'lsa. Hurmatli kuzatuvchilar, mana biz bozordamiz. Endi bozorda endi narx chiqarib qo'yaveramiz. Hurmatli kuzatuvchilar, sizlar uchun biz harakatdamiz. Sizlar bitta bitta like va подписка bosgan holda kuzatinglar. Xudo xohlasa mana qancha qildik, aka, buni? 3800 bo'lsa beraveramiz. 3800 bo'lsa baraka bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rib turibsizlar, ideal yurilgan, ezilmagan moshin. Telefon nomer. Yana telefon nomeri qaytarib aytib keting. 88 88lik 023 023 18 25. 18 25 telefoniga bemalol telefon qilasiz, hurmatli kuzatuvchilar. Rahmat, akajon. Savdoyingiz bersin, charchamang. Hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinalarimizni обзор ni qilib o'tamiz. Nexia 3 avtomashinasi, xudo xohlasa egasidan bir og'iz so'raymiz. Ruxsat bersa обзор ni chiqaramiz, bo'lmasa boshqa mashinaga o'tib ketaveramiz, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, aka. Charchamayapsizmi? Tuzukmisiz? Mazza yaxshimi? Biz yaxshimi, aka? Oldin ochib o'ralasizmi, aka? Bir oldin ko'raylik, bu подписчик lar Nexia 3 so'rayapti. Och o'zi. 7 kilodan ko'p. Yili necha aka? Ta, hurmatli kuzatuvchilar, bu Nexia 3 avtomashinamiz yili 2023 paketli metan gazi bor, obezlari bilan, konditsionerlar bilan, Delkor ular bilan ko'rib turibsizlar. Akkumulyatorlari hammasi joy-joyida. Kraska bormi aka? Kraska. Oldi eshikni orqa killoda. Orqa killoda kabina oldi eshikda bor. Ha. Tagida. Oldi orqa butun, ha, lekin. Hamma yog'i butun. Butun. Salon qismiga keladigan bo'lsak, hurmatli kuzatuvchilar, mana bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Qancha deyapsiz aka mashinada? 7,5 kelishiladigan joyi bor, hurmatli kuzatuvchilar, mana balonlarni ko'rishlaringiz mumkin. Saga diskalarni taqib qo'ygan holda 4 ta yangi yumshoq balon taqilgan, hurmatli kuzatuvchilar. Hop turib, tirikchilikka minsalangiz bo'ladi. Tirikchilikmi bu aka yo Dehqonchilik. dehqonchilik, a? Mana hurmatli kuzatuvchi ko'rib turibsiz. Dehqon shunday olib keladi, shuni sotadi. Tirikchilik bo'lsa, yoq bu yog'ini to'g'irlab, yuvib, tarab, yoq bu yog'ini qilib, keyin sotadi, hurmatli kuzatuvchilar. Так, telefon nomerlarini qoldiramiz. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Telefon nomeri 88 88 224 224 20 01. 20 01 telefon raqamiga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Xudo xohlasa aka kelishtirib, chiroyli narxlarda qilib beradi. Rahmat akajon, charchamang, salomat bo'ling. Так, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinamiz ham Nexia 3 avtomashinasi. Egasidan bir og'iz so'rab olamiz. Assalomu alaykum aka. Charchamayapsizmi? Aka, обзор qilsak bo'ladimi? Так, yili necha buni? 16. Так, hurmatli kuzatuvchilar, bu Nexia 3imiz yili 2016 3-paketli metan gazi bor, ABS и konditsionerlar bilan. Hurmatli kuzatuvchilar, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, aka nomerini qoldiramiz. Bemalol baraka olishlari mumkin. Так, kraska aka? Kraskasi yo'q, tekshirtirib oladi deyapti akalar. Balonlarga keladigan bo'lsak, o'rtacha holatda turibdi. Ko'rishlaringiz mumkin, hurmatli kuzatuvchilar. Salon qismiga keladigan bo'lsak, так, hurmatli kuzatuvchilar, ko'rib turibsizlar, yaxshi, yaxshi minilgan. Mana Nexia 3, Nexia 3 ishqibozlar uchun juda ideal holatda turgan Nexia 3 bu. Akamizni nomerlarini qoldiramiz, xudo xohlasa barakasini olaverasizlar. Aka, telefon nomer 93lik 208 208 45 43 telefoniga bemalol telefon qilsa, xudo xohlasa akamiz чётко qilib, ishonchli narxlarda, hamyobop narxlarda qilib beradi. Rahmat akajon, sog' salomat charchamang. Yana hurmatli kuzatuvchilar, o'zlaringiz biz moshina bozorida real narxlar chiqaryapmiz, real moshinalar chiqaryapmiz. O'zlaringiz xudo xohlasa ustalaringiz bilan kelib ko'rsatib, baraka qilishlaringizni so'raymiz. Hurmatli kuzatuvchilar, sizlardan bitta iltimos, sizlar uchun biz harakatdan to'xtamaymiz. Sizlardan bitta like va подписка bosgan holda kuzatishlaringizni so'raymiz. Guliston обзор siz uchun harakatda, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi avtomashinalarni birma-bir обзор ini qilib o'tib ketaveramiz.